Gaykam kerak emas, balo ham battar ham kerak emas. Mana kelib 1 so'm pul so'radimmi, uka, bir kun sandan? Ha, Olloh uchun qildik, Olloh uchun. Mana shu ayol videoda o'chir deyapti, xo'p, o'chiramiz. Xola bitta duo qilib beradi hozir videodan keyin, endi ovozini eshittirmaymiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Rahmat hammaga. 김이 아버지 백 뭐 해가지고 신상이 공항 측에 가 있어야 돼. 그래서 우즈베키스탄 공항에서 이 사람 아니면은 안 주는 거지. 그러니까 그 정보를 줘야 돼요. 정보를. 네, 알겠습니다. 알겠습니다. 어. 그래야 비행기 스케줄을 네, 잡아요. 알겠습니다. 네. 그럼 내일 내일. 저녁에. 저녁에? Ha. Iftordan keyin. Yo'q, iftordan oldin hech kim yurmaydi. Iftordan keyin bu mazasi qochib qoladi. Ro'za payti. Ro'zani tutib, og'izni ochib olgandan keyin yuvamiz, opa. Xudo xohlasa. Biz kirmaymiz, ayollar yuvib beradi. 네, 근데 알겠습니다. 그것도 어쨌든 그쪽에 스케줄 확인해봐야지. 네, 알겠습니다. 그냥 본인이 하고 싶다 해서 또. 네, 알겠습니다. 하는 게 Shuncha o'sha shuncha gapirgan o'zimizni mana shu musulmon ayollarimiz shuncha chiqib olib turib ko'p gaplarda gapirilgan ayollar kelsin, o'sha adresni tashladi. Biz boshqa millatga iltimos qilmaylikda, o'zimiz O'zimiz kirib, o'zimiz anavi qilib Yordam beraylik. Yordam berib chiqaraylik. Qani kelinglarchi, qanaqa mard ayollar bo'lsa, ertaga Xasonga yaqin ayollar bo'lsa kelsin. Ha, Inchonda yuvamiz, opa. Inchondami? Ha. Deylik, Inchon. Ha. Ana man o'zi atta o'zim qurganman-da, anaqani. Mayit yuvadigan joy qilganman-da. Ana shu yerga olib boramiz, o'sha yerda ko'rasiz. O'zim mana shu xalqdan pul to'plab 4 yil, 5 yil oldin qilganman shu joyni. Hozir ana shu joy mana bir kunimizga Inchonda ekan mana, Inchonda, Inchonda masjid tagida. adresigacha. Iltimos sizlardan bizni maksimal duo qilib turinglar. Biz ham haligi xato nuqsondan xoli emasmiz. Robot ham emasmiz yo ChatGPT emasmiz.